ertalab sog'aman. Turolgan bo'lsang, charog'on quyoshni ko'rolgan bo'lsang, onangdan hol-ahvol so'ralgan bo'lsang, demakki, buguning eng chiroyli kun. Eshitsan juftingdan mehrli kalom, farzanding jilmayib aytsa assalom, otang duo qilsa omon bo'l bolam. Demakki, demakki buguning eng chiroyli kun. Dilingga eng go'zal tilaklar to'lsa, orzular ushalsa, armonlar olsa, aytar so'zlaringda shukuring bo'lsa, demakki buguning buguning eng chiroyli kun. Biror yaqiningdan bo'lmasa chido, qalbing o'rtamasa alamli nido, yana bir kun uchun rizq bersa xudo, demakki buguning buguning eng chiroyli kun. Ertalab sog'omon turolsang, charog'on quyoshni ko'rolsang, onangdan hol-ahvol so'ralsang, demakki o'sha kuning eng chiroyli.